بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, qadrli aka-uka, opa-singillar, bugungi navbatdagi darsimizni inshaalloh Allohning tavfiqi ila boshlaymiz. 24-chi qism darsimizga kelgan ekanmiz. Bugun inshaalloh taolo matnlar sharhi va ma'nosi bilan birgalikda biz yuqorida Fiqhul Akbar matnlarini sharhlash davomida hashaviylar, karromiyalar haqida gapirgan edik. Shular to'g'risida ba'zilar so'rab ham qoldi. Ya'ni hashaviy kim, karromiyalar kim degan ma'noda savollar tushgan edi. Bular tarixda o'tgan ekol, tarixda o'tgan bir guruh, toifa, jamoalar, ahli sunna val jamoaga fikriy ma'noda, ideologik qarashlar, aqida tushunchalarida qarshi chiqqan jamoalar edi. Tarixda bular qolib ketgan, ko'milib yo'q bo'lib ketgan va vaqti bilan, ya'ni zohir bo'ladigan jamoalar ekanligini aytgan edik. Bugun inshaalloh o'sha hashaviylar, karromiyalardan misol o'laroq bugun tirik yurgan, o'zi asli ideologiyasi o'lib tamom bo'lgan u, lekin bugun o'shalarning ideologiyasini davom ettirayotgan tirik shaxslar bilan ham tanishamiz. Ularning fikrlarini sizlarga tajriba o'laroq eshittirib, uning qarshisida ahli sunna val jamoaning asl manhaji aqidasini inshaalloh tushuntirishga harakat qilamiz. Bugungi darsimiz Imom Abu Hanifa radhiyallohu anhuning Fiqhul Akbar nomli aqidaga tegishlik matnlaridan navbatdagi kalimaga, matnga keldik. Bismillahir rohmanir rohim. Qawluhu: وقد كان الله تعالى متكلما ولم يكن كلم موسى عليه السلام. يعني o'zbekchada aytibdilarki, وقد كان الله تعالى متكلما. كان متكلما يعني كانning ismi Alloh subhanahu va taoloning ismi jalolasi, متكلما xabari bo'ladi. Buni arab tilida doimiylikka ma'noni beradi. Alloh taolo doimiy, abadiy, mutakallim zotdir. Valam yakun kallama Musa alayhi salam. Musa alayhi salatu vassalomga gapirmasdan oldin ham. Matnning ma'nosi shu. Mana shu matnda ikki xil fe'l ishlatilgan. Ya'ni birinchi vaqad kana Allohu mutakalliman, mutakallim. Allohning sifati sifatida mutakallim. Takallama yatakallamu mutakalliman ishlatilyapti. Lekin Musa alayhi salatu vassalomga nisbatan ishlatilganda valam yakun kallama Musa, kallama ishlatilgan, takallama emas. Arab tilini, lug'atini bilgan odam mutakallim bilan kallamaning, ya'ni mukallimning farqini ajratadi ulamolarimiz. Mutakallim nima desa, kalom sifati zotida qoyim bo'lgan foilga mutakallim deyiladi. Ya'ni kalom sifati qoyim bo'lgan zot mutakallim bo'ladi. Mukallim kim desa, kalomni boshqaga eshittirgan zot mukallim bo'ladi. Shuni o'rtasida farq bor. Shuning uchun Abu Hanifa radhiyallohu anhu Allohning sifatini zikr qilganda mutakallim dedilar. Alloh taolo mutakallim zotdir. Ya'ni kalom sifati qoyim bo'lgan zotida qoyim bo'lgan zotdir. Musa alayhi salatu vassalomga kalomni eshittirmasdan oldin ham. Ya'ni Musoga hali vahiy nozil qilmasdan oldin ham, vahiy nozil qilgandan keyin ham mutakallim zotdir. O'shanga Musoga nisbatan kallama kalimasini ishlatyaptilar. اعلم رحمك الله تعالى أن أهل السنة والجماعة مجمعون على أن الله سبحانه متكلم بكلام نفسي قديم قائم بذاته تعالى هو صفة له في الأزل. شنو يخشي بلين أهل السنة والجماعة
ya'ni mansublari ahli sunna val jamoaga mansub bo'lgan ulamolar ro'yxati ijmoyan, ya'ni hammasi bir ovozdan aytadiki, Alloh subhanahu va taolo o'zining qadim kalomi nafsiy sifati bilan zotida qoyim bo'lgan sifati bilan har doim mutakallimdir. Ya'ni har doim kalom sifati Allohning zotida qoyimdir. Bu sifat Allohning zotida azaliy abadiy sifatdir. Shuning uchun mutakalliman deyilyapti. Mukallim bo'lsa, mukallim o'sha kalom sifatini Musoga eshittirdi bo'ladi. U eshittirgan paytida o'sha kalom sifatini dalolat qiluvchi ovoz, harf va boshqa narsalar bilan Musoga eshittirgan ma'nosini ifoda qiladi. Laysa huwa bi harfin wala sawt. Allohning kalom sifati, mutakallimlik sifati harf va ovozdan iborat emas. Wa anna kalamahu ta'ala wahidun la ab'ada wala ajza'a lahu. Alloh taoloning kalom sifati yagonadir. Zotida qoyim bo'lgan yagona sifatdir. U tabiiz, ba'ziga parchalanmaydi va juzlarga bo'linmaydi. Alloh subhanahu va taoloning sifatlari parchalanmaydi, juzlarga bo'linmaydi. Lam yazal va la yazalu mutakalliman bihi. Alloh subhanahu va taoloning kalom sifati zoyida, ya'ni zotida abadiyan azaliyan qoyimdir. لأن صفته تعالى قديمة والقديم باق يستحيل انقضاؤه لا خلاف بينهم في ذلك. أهل السنة والجماعة نين علماء لرنا أرتسى ده خلاف يوق جب شو كي الله سبحانه وتعالى نين صفة قديم در باش يوق آخر يوق صفة در الله سبحانه وتعالى لايق بوغن صفة در بو صفة باقي در uning tugab qolishligi, ya'ni bo'laklarga bo'linishligi, boshqa narsaga aylanishligi, boy bo'lib kambag'al bo'lishligi, ya'ni faraz qilinadigan emas. Allohga nisbatan bu farazni qilinmaydi. Bu borada ahli sunnaning o'rtasida ixtilof yo'q. Walaysa ma'na baqa'i kalamihi al-qadim subhanahu kama yatawahhamu annahu yanqadi va yatajaddad aw annahu baqin bitakrorihi. Ta'ala Allohu an zalika. Ya'ni bu joyda Allohning mutakallim sifati abadiy, boqiy degandan tushuniladigan narsa, Alloh subhanahu va taoloning sifatidagi kalom har doim takror bo'lib turadi degan ma'no emas. Masalan, biz gapiruvchi sifatiga ega bo'lishimiz uchun har doim gapirib turishimiz kerak. Insonga nisbatan tushuncha berilmaydi. Allohga nisbatan insonni zarbul masal qilinmaydi. Allohning kalom sifati zotida qoyim deyishimiz harflar, ovozlar bilan emas, nimanidir ehtiyoji bilan emas. Kalom sifati uning zotida abadiy azaliy qoyimdir degan ma'noda. Takror takror bir narsani takror takror gapirib turgandagina uni mukallim deyiladi. Gapiruvchi ya'ni mutakallim deyiladi deyish insonga xos va Alloh subhanahu va taologa bu loyiq sifat bo'lmay qoladi. Alloh taolo bunday ehtiyojdan, takror takror gapirib turishlikdan pok, ulug' bo'lgan zotdir. Bal ma'nahu annahu sifatun qadimatun baqiyatun la tan'adimu fatakarrar va la taqtadi fatu'ada va tahdutha. Ma'nosi shuki, Alloh subhanahu va taoloning kalom sifati uning sifati qadim bo'lgan, boqiy bo'lgan sifatdirki, takror takror aytilish bilan tugab qolmaydi u. Mana siz bir kalimani gaplarini bilasiz, bu gapni gapirib-gapirib fikringizda o'zingizda shakllangan kalomni, yod olgan lug'atlarni qayta-qayta takror qilsangiz, lug'atlar tugab qoladi bandada. Allohga nisbatan bunday shaklda sifat berilmaydi. Allohning mutakallim sifati takror orqali tugab qoladigan yoki keyinchalik paydo bo'ladigan sifat emas. Alloh subhanahu va taoloning sifati o'ziga xos bo'lgan,
zotida qoyim bo'lgan kalomi nafsiy deb aytiladigan qadim va boqiy bo'lgan sifat deyiladi. لِأَنَّ مَا ثَبَتَ قِدَمُهُ اِسْتِحَالَ عَدَمُهُ Yani, avvali bor narsaning oxiri bo'lishlikka majbur bo'ladi. Avvali yo'q, yani azali bo'lgan zotning abadiyligi loyiq bo'ladi. Avvali bor buni gapirgandan boshlab kalom tugasa, yani bir kalomni harflar bilan boshlasa, uning tugashi ham lozim bo'lib qoladi. Allohga nisbatan bunday fikr berilmaydi. وإنما ينقضي ثم يتجدد بتجدد أمثاله الأعراض الحادث. Bir narsa takror yangi gapirishlikka sifat berilsa, bu hodislik, ya'ni paydo bo'lishlikni taqozo qilib qoladi. Paydo bo'lishlikni Alloh subhanahu va taologa sifat o'laroq nisbat berib bo'lmaydi. Endi bizni ahli sunna val jamoaning imomi bo'lgan, peshvosi bo'lgan Imom Maturidiy rahimahullohni aqidalari, u kishining maslaklari, u kishi ahli sunna val jamoaning matnlarini keyingi avlodga tasnif qilib, devon qilib yetkazganlarini tan ololmayotgan, bugun o'zlarini salafiyman deyotgan, aslida hashaviylikdan ta'sirlanib, zaharlanib qolgan odamlar Imom Maturidiylarning aqidalarini to'g'ri tushungan odamlar emas. Bizning tekshirishlarimizga ko'ra, o'sha salafiylik nuqtai nazaridan Imom Maturidiyning kitoblariga nazar solgan odamlar aksarlari. Shuning uchun Imom Maturidiyning asl haqiqatiga yetib borish olmaydi. Mafhumiyatlarida tushuncha buzuq. O'zlari tushunisha olmaydi, ya'ni to'g'ri ma'noni tushuna olmagani uchun Imom Maturidiy haqlarida kimnidir gapidan xulosa chiqarib, bular adashgan deb yuraveradi. O'zlari Imom Maturidiyni o'qishni bilishmaydi. Men shaxsan o'sha Yusuf Davron haqida Makka-i Mukarramada, Madina-i Munavvarada ulug' shayxlardan guvohlik oldim. Ular Yusuf Davronni Malikiy mazhabi bo'yicha, usul aqida bo'yicha doktorlik ishlarini qilganligini aytishdi-yu, Hanafi mazhabi bo'yicha Imom Maturidiyning usullari bo'yicha biror dona kitobni oxiriga yetkaza olmaganligini aytishdi. O'qimagan. Imom Maturidiyga nisbatan salafiylarning tushunchasi bilan nazar qilgan va buning oqibatida o'zining xatosini Imom Maturidiyga nisbat bergan. Bu usul qoidaga ko'ra zid. Lavazimul qaul laysa bilazim. Imom Maturidiyning aqida tushunchalarini tushuna olmagan odam o'zi Imom Maturidiyning gapidan mana bu ma'no chiqyapti degan gapga Imom Maturidiy aybdor emas. U ma'noni chiqarayotgan Yusuf Davronlar aybdor. Keyingi matnga o'tamiz. كلمه بكلامه الذي هو له صفة في الأزل موسى عليه الصلاة والسلام جاء كلمه ديابتلر أبو حنيفة نمتلر تابعي يعني اختلاف لارجة كورة ألتة صحابة ترتة صحابة يوكي ألتة صحابة روايات قلقان ذات أبو حنيفة رضي الله عنه أهل سنة إمام لار إكالك لار ده اختلاف يوك بو حق ده أبو حنيفة نسبتاً Hech kim tanqidiy nazar bilan qaray olmaydi. Ba'zilar murji'atul fuqaho degan gaplarini isbotlab berisha olmaydi. Bu haqida ham turli xil bo'xton to'xmat tushunmovchiliklar orqali xato gaplarini gapirishgan. Aslida Abu Hanifa aytibdilar, salaf Qur'on va sunnatni salaf tushunchasi bilan tushunishimiz kerak. Qur'on va sunnatni Yusuf Davronning tushuntirib bergan tushunchasi bilan emas. Yoki bugunning o'sha hashaviylarining fikr tushunchalari bilan tushunishga majbur emasmiz. Biz Abu Hanifa tushuntirgan yo'l bilan tushunamiz. Nima deyaptilar Abu Hanifa? Kallamahu. Ya'ni kalomni eshittirdi Musoga degani. Mutakalliman takallamahu emas. Kallamahu. Kalom sifatini
kalom sifatiga dalolat qiluvchi ma'noni Muso alayhi salatu vassalomning holatlari taqozosiga ko'ra eshittirdi. Bi kalamihi allazi shunday kalomni eshittirdiki, u kalom o'sha dalolat qilayotgan olatlar, ovozlar, harflar Allohning zotida azaliyan sobit bo'lgan sifatni eshittirdi. Sifatga dalolat qiluvchi harflar bilan. Ovoz bilan ya'ni. Fi hadza raddun ala al-mu'tazilati haythu nafaw al-kalam an-nafsi sifatan qa'imatan bi zatihi ta'ala ka sa'iri sifat. Bu gapda mu'tazilalarga raddiya bor. Mu'tazilalar nima degan edi? Ular Allohning kalomi nafsi sifati yo'q deyishgan edi. Qachonki gapirishga sharoit tug'ilgandagina gapirdi, bu sifat keyin paydo bo'ldi deyishgan edi mu'tazilalar. Alloh subhanahu va taolo kalom sifatini yaratdi deyishgan edi, xuddi boshqa sifatlarga o'xshagan. Taqliq, ya'ni xalqni yaratgandagina xalq qilishlik sifati Allohda paydo bo'ldi deyishgan edi mu'tazilalar. Bunga raddiya bor. Faqasaru taklim Allohi ta'ala Musa alayhi salam ala xalqil kalami fil hawa من دون أن يكون لهذه الحروف الكلمات مدلول قائم بذاته تعالى كان قد تكلم به في الأزل. دمك معتزلالر قشان كي موسى جاء الله جبرشنا باشلجند جنا كلامني يرتى كلام صفته الله سبحانه وتعالى نين مخلوق صفات لردن در دجنا دم معتزلالر. بونجا رديه. Yuqoridagi matn Abu Hanifaning matnlari. Kallamahu bi kalamihi allazi huwa lahu sifatun fil azal. Allohning azaliy sifatidan bo'lgan, yaralmagan, paydo bo'lmagan, yo'qolmaydigan sifatini dalolat qiluvchi harflar bilan Musoga eshittirdi. Abu Hanifaning radhiyallohu anhu ning gaplari. وقد كان سبحانه متكلما في الأزل الله سبحانه وتعالى أزلده متكلم كلام صفته ذاتده قائم بوغان ذات ديگن گپلرن معناسي موسى عليه السلام او كشي وادیگه بارگرلره ده درختنين آلدگه کلگرلره ده اشترلگن كلام الله نين ذاتده قائم بولگن صفتنه اشترده يعني اوشه صفتگه دلالت قلوچه vositalar bilan Musoga eshittirdi degani. Allohning asl kalomi azali abadiydir. Eshittirgan paytda paydo bo'lgan sifat emas u. Kallamahu degani asma'ahu degani, eshittirdi degani, kalom sifatini eshittirdi degani. Ya'ni summa asma'ahu hurufan dallatan ala zalikal khitobil qadim hina maji'ihi alwadi. Vodiyga kelgan paytlarda Musa alayhissalom Alloh taolo o'sha azaliy sifatiga dalolat qiluvchi harflar bilan o'sha xitobni eshittirdi degan ma'noni aytibdilar. Ya'ni muhatiban Musa bi kalamihi nafsil qadim ولم يكن كلمه اي اسمع موسى عليه السلام ما يدل على خطابه في الازل اكد ذلك بقوله وكلمه بكلامه الذي هو صفه له في الازل. Demak bu yerda umumiy ma'noda birodarlar xulosa yasaymiz. Xulosa shu. Musa alayhi salatu vasallamga Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomini eshittirmasdan oldin ham Allohning zotida kalom sifati qoyim, u maxluq emas. Musa alayhi salatu vasallamga eshittirgan paytida Alloh o'zining azaliy zotida qoyim bo'lgan sifat kalomini dalolat qiluvchi Musoga eshittiruvchi harflar bilan ovozlar bilan eshittirdi. O'sha harflar, o'sha ovozlar maxluq ular, lekin Allohning zotidagi kalom maxluq emas. Abu Hanifaning Vasiyat degan kitoblari bor, o'sha kitobdan bir dalilni keltiryaptilar. Abu Hanifa Vasiyat degan kitoblarida xuddi Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylar aytayotgan gapni ayni o'zini nas dalil keltirganlar. O'sha Abu Hanifaning dalillarini Imom Ash'ariy, Imom Maturidiylar bizga rivoyat qilishgan. Bu joyda
o'sha Yusuf Davron degani yoki boshqalari, masalan Abdulloh Zufarni men bunaqa darajada fikri, tushunchasi yetarli ekanligini ishonmayman. Hozir Abdulloh Zufarni hashaviylarning gapini gapirayotganligini qo'yib beraman. Yusuf Davronlar o'qigan, o'qimishli bolalar, lekin salafiylik tushunchasi bilan Maturidiylarga nazar solganligi uchun Imom Maturidiylarga tuhmat qilyapti. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar Abu Hanifaning ayni matnlarini bizga sharhlab yetkazib bergan insonlar. Ular naqlni ustun qo'yishliklarida shak shubha yo'q. Bu borada ham tuhmat qildi Yusuf Davron. Nimaymiz? Imom Maturidiylar aqlni ustun qo'yadi degan. Bu gapni salafiylar aytadi. Ularning dunyo qarashidan qaraganligi uchun Imom Maturidiylarga tuhmat qilishgan. Undoq emas. O'shani keltirib aytibdilar. لأن الكتابة والحروف والكلمات والآيات دلالات القرآن لحاجة العباد. Qur'onning dalolati. Qur'onning dalolati, ya'ni Qur'onni o'qiyotganimizda nimalar bilan o'qiymiz? Oyatlar, kalimalar, harflar, kitobat yozilgan narsalar bilan o'qiymiz. Ovozlar bilan uni talaffuz qilamiz, tilovat qilamiz. Bularning barchasi nima uchun kerak desa, lihajatil ibad, bandalarning hojati, ehtiyoji, bizning ehtiyojimiz bor unga. Biz muhtojmiz Qur'onni o'qishlikda, harflarga biz muhtojmiz. Alloh taolo harflarga muhtoj emas. Va kalamullohi taala qoimun bizatihi. Alloh subhanahu va taoloning kalomi o'zining zotida qoim. Abu Hanifaning gaplari bu. Va ma'nahu mafhumun bihadihi al-ashya. O'sha Allohning zotida qoyim bo'lgan sifatning ma'nosi yuqoridagi harflar, ovozlar, oyatlar, kalimalar bilan tushuniladi. Abu Hanifaning gaplari bu. Imom Maturidiy aynan shu gapni gapiryaptilar. Bugun hashaviylar aytyapmiz, tarixda hashaviylar o'tgan. Harflarni ham Allohning kalomi deyishgan, qog'ozni ham Allohning kalomi deyishgan, siyohni ham Allohning kalomi, qorining talaffuzini ham Allohning kalomi deyishgan, ya'ni aynan Allohning sifati shu deyishgan. Nimaga bunaqa deyapsiz desa, chunki Qur'onni muqaddasligiga putur yetib qoladi bularni Allohning kalomi demasak deyishgan. Bularning qosir tushunchalarida Allohning kalomi demasak oddiy xalq tushuna olmay qoladi, oddiy xalqni aldab turaylik degan makr bo'lgan. Yoki shu tushunchada oddiy xalqning ya'ni fikriga bular tuhmat qilishgan, tushunmaydi bular deb. Bundan nima kelib chiqqan? Mujassima kelib chiqqan. Allohni odamga o'xshatish kelib chiqqan. Allohni ko'zi bor, Allohni biz ko'rib turgandek ko'zi bor degan gapni xalq tushunib olsin. Nimaga? Chunki noma'lum bo'lgan Allohga ibodat qilib bo'lmaydi. Allohni shu odamga o'xshatib ibodat qilib turaylik hozircha degan tushunchani olib kelishgan. Qadimda aytilgan bu gapni. Endi men sizga buni bugungi kundagi bugungi kundagi tamsilchisini ko'rsataman. Hashaviylarning tamsilchisini. Eshiting. Qiroatlarimiz maxluq, talaffuzlarimiz maxluq. Allohning kalomida hech narsa hozir bizda oldimizda yo'q deyapti. Nima u desangiz, masalan, Qur'on qog'ozi maxluq, to'g'rimi? Qur'onni ichidagi harflar maxluq, to'g'rimi? Bu harflar yozilgan siyoh maxluq. To'g'ri, bu ham to'g'ri. Va endi qori o'qsa deyapti, til maxluq. Til orqali chiqayotgan ovoz maxluq. Xo'p, endi o'zi nima qoldi unda? Natijada hozir men Qur'onni olib turib tiyib olsam bo'lar mendan o'zi. Tushunchani qarang. Hashaviy karromiyalarning bugungi kundagi tamsilchisi. Tushunchani qarang. Biz nas gapiryapmiz. Nas degani matn. Abu Hanifaning matnlarini gapiryapmiz. Buning dalillarini Qur'on oyat hadislardan ham avval keltirdik, davom etamiz bu haqida. Abdulloh Zufar nima deyapti? Agar qog'oz maxluq bo'lsa, harf, siyoh maxluq bo'lsa, to'g'ri deyapti. Chunki buni maxluq demasa, atrofidagilar yuziga tupurib yuboradi buni. Biroz aqli bor odam. Endi bundan o'tkazib, qorining qiroati maxluq, ovozi maxluq deyapti. Endi Qur'ondan nima qoldi deyapti? Endi men deyapti. Mantiqini qarang, qiyosni qarang. Endi men Qur'onni tip yuborsam bo'laveradimi demak deyapti. Mafhumiyat tushuncha shu darajada.
Bu o'zini ya'ni osmonda ko'rib yurgan, botqoqda botib yorgan chivinga o'xshaydi bular. O'zining tushunchasida fasod bor. Matinga qarshi shaxsiy aqlidagi buzuq qiyosni keltiryapti. Salaf ummat ichida bunday gapni gapirgan ahli sunna yo'q. Ahli sunna bunaqangi fosit qiyosi bilan Allohning kalomini, ya'ni harf demagan. Allohning kalomini harf deylik, nimaga? Chunki Qur'onning muqaddasligi yo'qolib qoladi, tepib yuboradi boshqalar degan tushuncha qarang. Kim salafga ergashayotgan ekan? Ey Zufarning atrofida yurgan bechora ukalarim. Bu aldayapti sizlarni. Hozir yolg'onchiligini o'zi oshkor tan oladi. Ya'ni tushuncha yo'q, lekin yolg'onchi. Kelinglar yolg'on gapirib turaylik, xalqni aldab turaylik degan gaplarni gapiradi. Ma'noda shu kelib chiqadi, eshiting. Ammo agar omo odamdan hali uni o'zi fahmi Allohni isbot qilishdan o'zi fahmi forig odamga Allohni tanishtirishda mana Ash'ariy Maturidiyga o'xshatib, Alloh osmonda emas, arshda emas, quli yo'q Allohni kalomi uni zotidagi sifati va Allohni sifatidan bir narsa bizning oldimizda yo'q va uni kuchligini ham tasavvur qilib bo'lmaydi deb Allohni tanishtirsang deyapti avomga qarang. Hali o'zi 30 yil Allohni tanib ulgurgan yo'q o'zi. Hissi yo'q Alloh haqida. Uni qalbidan keyin hattoki masalan mushafni buyuklash yo'qolib ketadi. Ya'ni Allohni buyuklash ham yo'qolib ketadi. Bugungi kunda mana chiqib olgan saroy millalari mana shu narsani tushunmaydi qarang. Ularga shuncha paytdan biz bir darsi yo'q, shuncha paytdan beri deb gapirsak, endi chiqib o'tayotgan darsini qarayman. A o'zi Allohni tanimaydigan millatga yana u Allohdan uzoqlashtiradigan narsalar dars beryapti endi. Bu nima desangiz, mana shu Maturidiycha aqidalar. U nima Alloh chiqardi emas. A o'zi shundoq ham chiqardi emas deb his qilgan uchun hamma gunoh qilib yuribdi odamlar. Ahvol shu, ya'ni bu joyda bir necha hashaviylarning gaplarini bugun tiriltiryapti bu. Birinchidan Imom Maturidiylar Alloh osmonda hammas, arshda hammas, hech joyda emas demaydi. Tuhmat qilyapti. Hech joyda emas degan gap tuhmat, 100% tuhmat. Qiyomatda inshaalloh robbil alamin Imom Maturidiy buning yoqasidan ushlaganda bunga sichqonni endi 1000 tanga bo'lishligi aniq. Chunki dunyoni o'zida kela olmayapti. Ya'ni bizni darslarimizni nuqtama nuqta eshityapti bu. Biroz mulla bo'lar degan maqsadda inshaalloh mayli deymiz, biroz eshitsin. Bizni darsimizni eshitib, sekin-sekin saviyasi oshar degan umidimiz bor. Lekin bu aytgani uchun dars qilganimizmiz. Buni ham ilova qilib ketay, bu bizga aytganimiz. Otasiga aql o'rgatadigan bolalar shular. Shuning uchun bunga ergashganlar otasiga sakraydi. O'zi sichqon mushukka sakraydi bular. Endi qarang, Imom Maturidiylarga tuhmat qilyapti. Imom Maturidiy aqidasi Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning aqidasini ayni o'zi. Ayni o'zi, farqi yo'q. Men bu borada har qanday bularning da'vogarlari bilan bahsga tayyorman. Bahsga tayyormiz. Kela olmaydi, chiqa olmaydi bular, sababi bularda mafhumiyat shunaqa. Endi qarang, aytayaptiki, Imom Maturidiylar Allohni arshda ham emas, osmonda ham emas, hech joyda yo'q degan deyapti. Tuhmat, yolg'on. Hayoti yolg'on ustiga qurilgan, bular salaf ummatga tuhmat qiladigan darajada qalbi buzilib maraz bo'lgan, shuning uchun bularda hech qanday qo'rquv yo'q. O'zi Allohdan qo'rquv yo'q bularni. Birovga tuhmat qilish, salafga tuhmat qilish borasida. Imom Maturidiylar nima deydi? Allohga arshda, osmonda deb makon berish noto'g'ri. Allohning uluv sifatini isbot qilamiz. Alloh fissamo uluv sifati bo'yicha zotida qoyim bo'lgan sifat deymiz, lekin makon o'laroq arshning ustida o'tiribdi demaymiz. Bularni yana ham chuqurroq bahsga kirsangiz, bularni tarafkashlari mumassatan o'tiribdi deydi. Arshga tegib turibdi deydiganlar bor bularni ichida. Buni inkor qiladiganlari ham bor, arshga tegmasdan turibdi, orada zazur bor deydiganlari ham bor. Bular qarmashiq atala butqa bo'yib yotibdi. Lekin hozir Imom Maturidiylarga tuhmat qildi. Alloh hech qayerda emas degan gap noto'g'ri. Ya'ni Alloh hech qayerda emas degan gapni tushunsa, odamlar gunoh qilib yuribdi, Alloh meni ko'rmayapti degandek. Bu tuhmatni qarang. Bu fosit tushunchani qarang. O'zi to'qib olgan tushunchani Imom Maturidiyga nisbat beryapti. Imom Maturidiy bu gapni gapirmaydi. Va huwa ma'akum aynama kuntum oyatini Imom Maturidiy
ya'ni tafsirlarida ilmi bilan har joyda bizni o'zining hikmati bilan birga ekanligini tafsir qilishgan. Yolg'onchi to'xmatchi bu odamlar. Endi qarang, oddiy xalqni deyapti. Oddiy xalqni tasavvurini, ya'ni Allohni isbot qilishlik tasavvuri yo'q. O'shaning uchun unga biz tasavvur qilib beraylik. Oddiy xalq, omi xalq Allohni bir narsaga tasavvur qilsin sig'inishlikda degan narsaga urg'u beryapti. Eshitamiz. O'zi ancha semirib ham qopti. Buni rosa boqishyapti shekilli. Bir joyga olib kirib olib, rosa buni go'sh berib boqishyapti. Semirib qopti. Ast ustida hamma narsani kuch bilan egallab o'tiribdi degan his yo'qligi uchun Allohdan qo'rqmay qo'ygan. Arsh ustida nima dedi? Arsh ustida kuchi bilan hamma narsani egallab turibdi degan tushuncha bo'lmagani uchunmish. Odamlar gunohga botib yurganimish. Allohni har narsani kuchi bilan egallab turganligini bilib turib o'zi tuhmat qilyapti-yu. O'zi Allohni ko'rib bilib turganligini ertaga buni yoqasidan ushlab olib kelib Imom Maturidiyning ro'barosiga keltirishligini tasavvur qilmaganligi uchun bunaqangi tilini uzun qilyapti. Dunyoni o'zida kela olmayapti biz oldimizga. Yuzmuş chiqa olmayapti biz oldimizga. Bizgaki biz talabalarining talabasining talabasining talabasimiz. Bizningki ro'barimizga chiqishlikka tizzasi qaltirayotgan bu notavon Abu Hanifaning maslagini, ya'ni davomchisi bo'lgan 4-chi bosqichdagi ahli sunnaning imomi bo'lgan Imom Maturidiyga tuhmat qilyapti. Allohdan qo'rqmayapti-yu. Sen avval o'zing Allohdan qo'rqishlik tuyg'usini o'zingda his qilginda, keyin boshqalarni qishmishini qil. Boshqalar sendan ko'ra Allohdan qo'rqishlikni uddalaydi. Boshqalarni qo'y. Oddiy xalq sendan ancha yaxshi tasavvurda Allohga nisbatan. Davom etamiz. Alloh ko'zi bor, hozir ko'rib turibdi hammamizni degan narsani isbot qilib qalbida o'rnashmagani uchun hamma harom hashni qilib yuribdi. Alloh ko'rmaydigandek qilib. Tuhmatni qarang. Allohni ko'zi bor degan tushunchani xalq bilmasimishda, o'shanga gunoh qilib yurganimiz Alloh ko'rmaydi deb. Bu tasavvur kimniki birodarlar? Kim aytgan shu tasavvurni? Va Allohning ko'zi inson ko'radigan ko'z demoqchi ya'ni. Bu ma'nodan va odamlar Allohni ko'rmaydigan deb o'ylaydi degan tasavvur kimiki? Biz darsimizda tamomila boshidan oxirgacha aytib kelyapmiz. Alloh taolo ko'radi, eshitadi, biladi, qudrat sifati, zotiy sifatlarini sanab kelyapmiz. Lekin ko'rishligi la kasam'ina, eshitishligi la kasam'ina, ko'rishligi ka la karu'yatina, bizni ko'rgan ko'z singari ko'rmaydi Alloh taolo. Allohning ko'zi bor deb odamlardagi ko'zni tasavvur qilish tarixda xashaviylarning ishi edi. Mana xashaviy. Xashaviy. Yaxshilab ko'zingizlar bilan tanib bilib qo'yinglar. O'sha tarixdagi zalolat firqasining bugungi kundagi qurbaqasi. Ular vaqqillab vaqqillab o'tib ketgan, bugun bu vaqqillayapti. Allohning ko'zi bor, bandaga o'xshagan ko'z bor demoqchi. Va Alloh ko'zi borligini, ya'ni bandadagi singari ko'z borligini tasavvur qilmagani uchun Alloh meni ko'rmayapti deb gunoh qilib yuribdi deyapti. Ahvolni qarang birodarlar. Bu tasavvur, buni o'zini buzuq tasavvuri. Hali bundan ham dahshatlari bor, eshiting. Alloh eshitmaydi deb o'ylagandek e'tiqodimga kirib qolganligi uchun Alloh eshitmaydi deb qo'ygan. Ha, o'zi bu tasavvur kimniki? Alloh eshitmaydi degan tasavvur kimniki? Nimaga bu tasavvurni formulasini to'qiyapti bu? Kim aytdi Alloh eshitmaydi deb? Alloh eshitadi. Yasma'u la kasam'ina. Alloh eshitadi. Lekin biz eshitgandek eshitmaydi. Biz quloq bilan eshitamiz. Ovoz orqali eshitamiz. Harflar o'qilganda qiroatlarni eshitamiz. Va biz eshitishimiz hududlik. Alloh taolo eshitadi. Eshitishlik zotida qoyim bo'lgan sifat. Biz tasavvur qila olmaydigan ovozlargacha eshitadi.
o'ziga xos bo'lgan sifat bilan eshitadi. Ahli sunnaning aqidasini ne kadar sobit ekanligini ko'ryapsizmi? Ahli sunnaga e'tiqod qilgan odam hech kim yo'q joyda ham Alloh uni ko'rib turganligini tasavvur qila oladi. Eshitib turganligini tasavvur qila oladi. Eshting? Alloh taoloni haligi kalomi mahluq emas degan fitnadan qutulib bo'lsak, mana Imom Ahmad shuncha qancha azob chekkanda shu fitna uchun. Allohning kalomi mahluq emas. Endi shu o'lib ketgan fitnani kelib yana tiriltiryapti bu. Shu Maturidiylik aqidasini tiriltiraman deb. Ha, buni ta'sirdan hozir nima chiqadi deb qarang. Mana gapiryapti bir darsida o'sha odam. Aytayapti. Bu biz aqida fanlarini darsini o'tishligimizga turtki bo'lgan narsa, shunga o'xshagan xashaviylar, shunga o'xshagan karromiyalar maydonda paydo bo'lib, yoshlarimizni boshlarini aylantirib, Imom Maturidiylarga tuhmat, bo'xton, tosh otishni boshlaganlari uchun biz majbur bo'ldik chiqib gapirishlikka. Bizni bu narsani yana qaytadan ko'tarishlikka mutlaqo ishqivozligimiz yo'q edi bizni. Bizni jamoamizni, ya'ni ahli sunna val jamoasini dahriylarning iskanjasidan qutulib, dinni yangi o'rganib, endi bosh ko'tarib islomini o'rganayotgan xalqqa tafsir, hadis, fiqh, zaruratlar, bay masalalari, shariatga, ibodatga, muomalatga tegishli kitoblarni tarjima qilib, tafsirlarni tarqatib kelayotgan jamoamiz biz. Bizni guruhimiz, bizni jamoamiz, ustozlarimiz aynan shu ishni qilib kelishgan edi. Bular buni ishlarini birortasini qilmasdan darrov chiqib Maturidiylar adashgan. Imom Buxoriy bilan Imom Maturidiyning o'rtasidagi aqidaviy farqlar boshqa ish qilgani yo'q bular. Shu gapni ko'targaninglar uchun biz chiqdik. Ey xashaviylarning bugungi kundagi qurbaqasi. Senga aytayapman. Sanlar shu fitnalarni olib chiqmasalaring, buning javobini berishlik uchun chiqmas edik, bu gaplarni biz qilmas edik. Biz bu darslarimizni kalom ilmi masalasida chiqishimizga tasavvur qilmaganlaring uchun sanlar tiling uzayib ketdi. Imom Maturidiy undoq, Imom Maturidiy mundoq. Chiq. Imom Maturidiyning aqidasi bilan yer tishlatamiz sanlarni. Ya'ni ilm maydonida kuchimiz yetadi. Imom Maturidiylarga sanlarning kuching yetmaydi. Sanlar tuhmat qilaversang, ularni adashganga chiqaraversangda hech kim sanlarga javob bermasa. Bunday dunyo yo'q. Noto'g'ri tasavvur qilyapsizlar. Sanlar chiqayotgan maydonda sanlarni yer tishlata oladigan talabalar chiqadi. Eshting. Ki, xuddi hozirda aytayotgan muallif aytayotgan gap, javz aytayotgan gap. Allohning kalomida hech narsa hozir bizda oldimizda yo'q deyapti. Nima u desangiz masalan? Men aytayapti. Allohning kalomidan hech narsa yo'q oldimizda deyapti dedi. Mana shu gapimni topib bersa, men uzr so'rayman chiqib. Bu gapimni topib bera olmaydi va topib bera olmagani uchun bu tuhmatiga chiqib bu uzr so'rash kerak. Allohning kalomidan hech narsa yo'q oldimizda degan gapni men gapir, meni gapirdi deyapti. Men maydonda tirikman alhamdulillahi robbil alamin. Bular Imom Maturidiylarga tuhmat qilaverib, Abu Hanifalarga tuhmat qilaverib, ular endi vafot o'tib ketgan javob bera olmaydi-da, u haqida xohlagan gapimni gapirsam bo'laveradi deb o'rganib qolgan. Biz tirikmiz, aytgan gapimiz uchun maydonda turibmiz. Allohning kalomidan hech narsa yo'q degan gapni biz gapirganimiz yo'q. Nimaga tuhmat qiladi bu? Nima uchun tuhmat qilyapti? Chunki tuhmatchi o'rganib qolgan, til o'rganib qolgan. O'zini oqlash uchun xohlagan tuhmatni qilaverishlik qobiliyatiga bular erishgan. Biz nima deyapmiz? Mana Allohning kalomidan hech narsa yo'q degan gapni gapirmaganmiz. Mana yana tirik shaxs sifatida gapimni o'zimdan eshiting. Meni gapimni bu gapirib abror shunaqa dedi deb tarqatishligi tuhmat birodarlar. Bu gapni gapirganim yo'qmi? Men nima dedim? Allohning kalom sifati uning zotida qoyimdir. Allohning kalom nafsiy sifati dalolat qiluvchi harflar, ovozlar Qur'onda sobitdir. Qo'limizdagi Qur'on Alloh subhanahu va taoloning kalomi.
Qur'oni Karim Allohning kalomi. Faqat bu harflar, ovozlar, bularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning kalom sifatiga dalolat qiluvchi vositalar dedik. Allohning kalomidan hech narsa yo'q deganimiz yo'q. Abdulloh Zufar, tuhmating uchun yo uzr so'ra, haqiqiy rujulating bo'lsa. Uzr so'ramasang, seni rujulati yo'q, unsiyati bor bola deb aytamiz. Buni tan olgan bo'lasan ya'ni. Qur'on qog'oz maxluq, to'g'rimi? Qur'onning ichidagi harflar maxluq, to'g'rimi? U harflar yozilgan siyoh maxluq. To'g'ri, bu ham to'g'ri. Va endi qori o'qsa deyapti, til maxluq. Til orqali chiqayotgan ovoz maxluq. Xo'p, endi o'zi nima qoldi unda? O'zi Qur'on desa nimani tushunamiz biz? Sen aytayaptiki, "O, u yoqda Allohning zotida turgan kalom anovi maxluq emas" deyapti. Endi bu gapni xatari shuki deyapti hozir Ibn Javziy ham shuni aytayapti. Natijada hozir men Qur'onni olib turib tiyib olsam bo'ladimi endi navz billah? Nimaga Ibn Javziyga ham bu tuhmat qilyapti. Ibn Javziyning kelayotgan matnlarida bunga o'xshagan buzuq tasavvur yo'q. Ibn Javziyning bu fikrlarida, ya'ni Allohning zotida qoyim bo'lgan sifatni inkor qilish nazarda tutilgan. U chuqurroq mavzu, lekin bu chuqur mavzuni o'zining sayos yarim chelakka bormaydigan aqli bilan fikr Ibn Javziyning nomidan gapiryapti. Ibn Javziy buning bunaqangi fosit tushunchasidan pok bari ular. Ibn Javziyga ham qiyomatda endi javob berish kerak bu bola. Uni qo'ying, shu dunyoda bizga javob berayotgani, bera olayotgani yo'q. Endi qaranglar. Harf maxluq, ovoz maxluq, siyoh maxluq, qog'oz maxluq. Bularning maxluq ekanligi ahli sunnada mujmi'un. Ijmo qilingan. Hech kim bunda ixtilof qilmaydi ahli sunna. Hatto qog'oz, hatto siyoh, hatto ovoz, bularning barchasi ham qadim bular. Allohning sifati mana shular deyishlik xashaviylarning ishi. Qadimda shunaqa deyishgan desam, odamlar tasavvur qila olmayotdi. Qana qilib shunaqa deydi? Mana dedi. Mana. Mana shunaqa deyapti bu. Endi deyapti, qarang, buni biz maxluq desak natija yomon natija kelib chiqarmish. Nima emish? Qur'onni tepib yorsam bo'laverar ekanda degan tushuncha kelib chiqarmish. Bu tushunchani sen keltirib chiqyapsan, chiqaryapsan. Qur'onni hech kim biz aytayotgan tasavvur, biz aytayotgan ahli sunna val jamoaning matnlarida hech qanaqasiga Qur'onni tepib yorishlik kelib chiqmaydi. Biz Qur'oni Karimni tahoratsiz ushlashlik harom ekanligiga ittifoq qilganmiz. Nima uchun? Alloh subhanahu va taoloning kalomiga dalolat qiluvchi narsalar o'sha ma'noda muqaddas hisoblanadi. Mo'jiza hisoblanadi. Alloh subhanahu va taoloning kalomiga dalolat qiluvchi harflar ham muqaddaslikda betahorat ushlash joiz emas bo'lib kelib chiqadi. Buni misolini ulamolar aytadiki, bir mamlakatni tamsili. Masalan, oddiy bitta matoh, masalan, mana bu matoh oddiy material. To'g'rimi? Lekin shu materialdan siz bayroq yasangdi, nima bo'ladi? Bir davlatni tamsil qiladi. Davlatni tamsil qilganligi uchun u bayroqqa nisbatan behurmatlik, butun boshli davlatga nisbatan behurmatlik sanaladi. Mana bu nuqtai nazardan Qur'oni Karimni tepib yorishlik tasavvuri bizda yo'q. Uni biz modomiki maxluq desakda, ya'ni harflarni, qog'ozlarni, ovozlarni maxluq desakda, ular Allohning kalomiga dalolat qiluvchi vositalar bo'lganligi uchun muqaddasligi turadi uni. Betahorat ushlamaymiz. Endi buni bu fosit tushunchadagi qurbaqani tushunchasini teskarisiga olib ko'ringda, nima kelib chiqadi? Bugun shu Qur'oni Karimni din dushmanlari hojatxonaga tashlayapti. Bular o'sha harflar ham Allohning kalomi degani, agar maxluq emas bular ham Allohning sifati shular desa, Allohning sifatini hojatxonaga tashagan bo'lib qoladi. Biz uni jirkanch ish ekanligini, islomga, dinga dalolat qiluvchi vositalarga nisbatan behurmatlikni qattiq qoralaymiz.
Lekin ular Allohning asl kalomini zoti sifatidagi kalom emas. Ular maxluq. O'sha ma'noda ularga nisbatan, ya'ni bu aytayotgan buzuq tushuncha bilan undan ko'ra xatarliroq, undan ko'ra fasod narsa kelib chiqadi. Shaxsan biz birodarlar Qur'oni Karimni betahorat ushlashlik harom deymiz. Imom Shofiiy ham aytganlar buni, Imom Abu Hanifa ham aytganlar. Oyati Karimada Alloh subhanahu va taolo la yamassuhu illal mutahharun degan Allohning kalom sifatiga dalolat qiluvchi Qur'oni Karimni faqat tahoratlilar ushlaydi degan. Bu mutlaq boshqa narsa. Buning mafhumiyatini, buning diroyati, ya'ni diroyat deganda fosid doiradagi fikrini qarang. Bu salafning fahmlarini bir chekkaga otib, o'zining buzuq tushunchasi bilan ahli sunnaning aqidasini xashaviylikka sotyapti. Bizga qarshi chiqaman deb butun boshli ahli sunnaning aqidasini oyoq ostiga olyapti. Ya'ni shaxsiyatini himoya qilish uchun dinini sotyapti birodarlar. Bulardan hamma narsa kutsa bo'ladi. Bularga ergashayotgan ukalarim, ko'zingizni oching. Bular xalqni aldash uchun, millatni aldash uchun o'zining shaxsiy obro'si qo'shtirnoq ichidagi himoyasi uchun har qanday narsaga tayyor odamlar. Fosid tushunchasini din deyapti. Fosid tushunchasi bilan ahli sunnaning matnlariga qo'lini bigiz qilyapti. Qaraymiz. Qaytsa chunki Alloh kalom emas. O'zi shundoq ham Qur'onga e'tiborsizlik, shundoq ham o'zi mana shu kitobga shak paydo bo'lib turganda odamlarda, shu kitobga nisbatan hurmatsizlik paydo bo'layotganda. Endi yana odamlarga shuni tushuntirib berish kerak, hurmatsizlik qilinadiganda. O'zi Qur'onga hurmatsizlik bo'layotgan ekanda, yana biz hurmatsizlik qilinglar deb beryapgan emishmiz. Bu qadar tuhmatchilikni biz ko'rmaganmiz. O'qiganmiz kitoblarda, bunga o'xshagan tuhmatchilarni tarixda o'qiganmiz. Masalan, Abu Hanifaga o'sha davrlarda tosh otganlar bo'lgan. Xavorijlar kirib, u kishini yoqalardan olishgan. Hazrat Aliga tosh otishgan, kofir deyishgan, Hazrat Umarni ya'ni tuhmat qilishgan, Hazrat Usmonni borib qilich bilan chopishgan, bunday razolat ishlarini qilganlar tarixda bo'lgan, kitoblarda o'qiganmiz. Mana bugun o'shalarning tamsilchisini ko'rib turibmiz. Biz aytmagan gaplarni aytgandek tasavvur uyg'otib, o'sha tasavvur uyg'otilgan gapni haqiqat deya xulosalab, atrofidagilarga bizni yomonlayapti. Bizni xato qilgan deb ko'rsatyapti. U xato, birodarlar, o'zi to'qib olgan xato. Eshitamiz. Bu kitob hech narsa emas ekan demak. A shunday bo'lsa, nima uchun kerak bo'lsa, mana Hanafiylar mazhabida ham Qur'onni betahorat ushlash mumkin emas. A demak, shu qog'ozda bir gap bor degani, u maxluq bo'lsa ham. Ana shu qog'oz ustidagi siyohda bir gap bor degani, u Allohning kalomi faqat nafsida bo'lsa, mana Qur'onni nimaga junub odam ushlamaydi? Tushunchani qarang. O'sha qog'ozda bir narsa bor demak, degani o'sha qog'oz abadiy demoqchi. Ya'ni muqaddas abadiylik sifat shu qog'ozda demoqchi. Chunki xulosada shuni chiqaryapti. Demak, siyohda bir narsa bor deyapti. Ya'ni siyohda bir narsa bor degani, demak, siyoh azaliy, abadiy Allohning sifati shu siyohda deyapti. Bo'lmasa nimada? Nima uchun betahorat ushlanmaydi? Deyapti. Nima uchun betahorat ushlanmasligini fahmiyati ololmayapti buni. Ya'ni fleshkada joy yo'q. Sig'mayapti, zagruzka bo'lib qolyapti. U Qur'oni Karimni ushlab betahorat ushlamaslik, Qur'onning hurmati Allohning asli zotida qoyim bo'lgan kalom sifatiga dalolat qiluvchi narsa bo'lgani uchun uni betahorat ushlab bo'lmaydi. Bo'lmasa alif lam mim harfi Qur'on oyatlari. Lekin alif lam mim harflaridan boshqa joyda alam deb oddiy bir gap yozsak, Qur'on oyati emas, uni betahorat ushlasa bo'laveradi. Bu ham o'sha siyohdan, bu ham o'sha siyohdan. Bunisi ham o'sha harflardan, bunisi ham o'sha harflardan. Bu harflar Allohning kalomiga dalolat qiluvchi harf bo'lganligi uchun betahorat ushlab bo'lmaydi. Bu harflar biz yozgan o'zimizning jumlamiz bo'lganligi uchun uni
betahorat ushlasa bo'laveradi. Yuqorida aytganimizdek birodarlar, yuqorida bir mamlakatga dalolat qiluvchi narsalar o'sha mamlakatning hurmatiga qiyosan bo'ladi. O'zi oddiy material bayroq qilinsa davlatni tamsil qiladi u. Bayroqni yirtish, yoqish butun davlatga hurmatsizlik hisoblanadi. Shuning uchun u bayroqni yoqilmaydi. Yoqilsa davlatning hurmatsizligi amalga oshgan bo'ladi. Qur'oni Karimni ushlamaslik betahorat, Qur'onning o'sha oyatlari Allohning kalomiga dalolat qilganligi uchun bu fiqh, bu tushuncha bu qurbaqada yo'q. Abdulloh Zufarda bu fikr yo'q, chunki men necha marta isbotladim birodarlar, bunda diniy bilim yo'q. Bunda fiqhni tushunadigan usul yo'q. Bunda shariatni tasavvur qiladigan qoida yo'q. Bu o'zining shaxsiy buzuq fahmi bilan eshitgan gapini xulosalaydi va o'sha xulosalagan fahmi buzuq tushunchasini o'ziga muxolif bo'lgan odamlarning gapi deb taqdim qiladi atrofiga va shuni raddiyasini berib o'tiradi. Bu gaplarimizni ham inshaalloh eshitadi, chunki eshityapti bu. Bu bizdan ancha dars olishlikka ishqivoz atrofidagilar aytayapti bizga. Ancha fikrlari o'syapti siz darsingizni eshitib deyishyapti. Bundan xursandmiz, lekin boy bergisi yo'q. Otdan yiqilgan egardan tushkisi yo'q. Egarni ushlab olib haligi yog'ochot minib yuribdi. Birodarlar, men tushundinglar deb o'ylayman. Qur'onni nimaga betahorat ushlanmaydi? Siyohda bir gap bormas. O'sha siyoh bilan yozilgan kalom Allohning kalomiga dalolat qilganligi uchun. Dalolat qilganligi uchun ushlanmaydi. Bu fiqh, demak, Abdulloh Zufar bratishkada yo'q. Ergashatganlarning ko'zini ochishni aytayapman birodarlar. Darsimiz bugun tajribaviy bo'ldi, ya'ni xashaviylar kim dedik? Mana xashaviy. Nodir xashavi yaxshilab tanib olinglar. Bu hozir muzeylarda topiladi o'zi. Bularni kitoblarda ko'rasiz. Trigi bu. Trik xashavi. Yaxshilab tanib qo'yinglar. Nimaga bu Qur'onni qog'ozda o'sha hayz ko'rgan ayol ushlamaydi, to'polon qilyapmiz masalan? Demak, shu qog'ozda bir gap bor deganida, u yoqdagi narsa emas faqatgina. Qog'ozda bir gap bor deganida deyapti. Qog'ozda bir gap bor degani nima? So'rang-chi. Nima deydi? Qog'ozda bir gap bor deganda nima deb javob beradi? O'sha qog'oz abadiy azaliy dermikan? Qog'oz azaliy deydimi hozir? Qog'ozda bir gap bor. Nima bor qog'ozda? Qog'oz maxluq u. O'zimiz yasadik uni. U qog'oz Allohning kalom sifatiga dalolat qiluvchi harflardan iborat bo'lgani uchun ushlash harom. Betahorat. Hayzli ayol ushla olmaydi. Hatto qiroat qila olmaydi. Nima uchun? Chunki Allohning oyatlariga dalolat qiluvchi, ya'ni kalom sifatiga dalolat qiluvchi kalimalarni ayta olmaydi. Lekin birodarlar, shu joyda fiqhni bilmaganligini kasofati bu. Qoqilib tushyapti. Hayzli ayol yoki junub inson qiroat qilishligi harom. Qiroat qila olmaydi. G'usl qilgandan keyin qiroat qilish kerak. Nima uchun? Chunki Allohning kalom sifatiga dalolat qiluvchi ovoz harflardan, qiroatlardan tashkil bo'lishligi uchun unga dalolat qiladigan narsani junub holda qila olmaydi. Lekin birodarlar, duo maqsadida qiroat qilsa bo'ladi. Nimaga bo'lyapti duo maqsadida? Chunki duo maqsadida o'qilganda u duo maqsadida oyat o'qiyapti, lekin u aynan ovoz maxluq ekanligi e'tiboridan u joiz bo'lyapti. Masalan, Alhamdulillahi robbil alamin. Men Fotiha surasining birinchi oyatini o'qidim. Buni qiroat o'laroq o'qishligim, Qur'on qiroat qildim, bu joiz bo'lmaydi junub holdagi yoki hayz ko'rgan ayolga joiz emas. Lekin Alhamdulillahi robbil alamin, bir inson ovqat yedi yoki bir yaxshi narsani ko'rdi, yegandan keyin yoki o'sha yaxshi narsaga shukr qilishlik uchun Alhamdulillahi robbil alaminni duo maqsadida aytdi. Bu nima? Joiz bu. Nima uchun? Bir xilku ikkalasi ham, o'sha harflar, o'sha ovozlar, biror narsa o'zgargani yo'q, maqsad o'zgardi. Maqsad o'zgargani uchun ular maxluq bo'lganligi yuzasidan joiz bo'laveradi. O'shuning uchun Zufar bratishka, ozgina fiqhni ham o'qigin. Ya'ni
o'zingcha suhufiy bo'lmagin. Suhufiy jurnalist bo'lmagin. Meni jurnalist deb tanqid qiladi-yu bular. Mana shu jurnalistlik aslida. O'zi kitobni o'qib olib, o'zi tushungan gapni shariat deb tarqatyapti. Bir ustozdan o'tqazsa, ahli sunna val jamoaga ko'rsatsa, buning ya'ni qoqilib turgan joylarini ko'rsatishadi. Mana hozir men bir ko'rsatdim. Endi osanga bir ma'noda ustoz bo'lyapman. Agar qabul qilsang, ya'ni inshaalloh robbil alamin savobingdan umid qilamiz. Qabul qilmasang hujjat qoyim bo'ldi. Bu dalil senga qoyim bo'lyapti. Hamma tushunib, hamma bilib, hamma ko'rib turibdi buni. Olib qochib, unga aylantirib, bunga aylantirib, atrofingda yosh bolalarni aldab uzoqqa bora olmaysan. Bu maydon bo'shmas. Bu maydonning o'zini egalari, haqdorlari bor. Bu haqdorlar senga haddingni har doim bildirishadi. Eshitamiz. Bu xatarni tushuntiryapmizki, odamlarga ana shunaqangi uslubda o'zi hali Allohni tanimagan odamlarga, Allohni viqori qalbiga o'rnashmaganlarga, endi dast qilayotgan kishi bo'lib, Ash'ariycha, Maturidiycha Allohni tanitish, bu yanada millatni Allohdan uzoqlashtirish bo'ladi. Chunki muallif nima deyapti hozir mijozi? Odamlarga Alloh shu yonida o'tirgan odamdek uni his qila olishi uchun o'shanaqangi sifatlar bilan tanishing kerak. Ana shu uchun Qur'on Allohni ko'zi yoki oyog'i yoki Allohni qo'li deb gapirgan. Mujassimalikni ko'rdinglarmi? Biz Allohni odamdek tasavvur qilib yurishimiz kerak emish. O'ylab gapiryaptimi bu? Biz Allohni oddiy xalqga xuddi odamga o'xshaydi, ko'zi bor, qo'li bor, yuradi, yuguradi, jahli chiqadi, xursand bo'ladi deganda insondek tasavvur qilib yurishimiz kerak emish. Biz Qur'oni Karimda ko'zi bor, kelishligi, nuzuli, istavosi, bularni hammasini birodarlar, hammasini o'zining zotiga loyiq bo'lgan sifat bilan isbot qilamiz. Lekin uni laysa kamislihi shay oyati bilan tafsir qilamiz. Birortasi insonga o'xshamaydi. Ya'ni biz tushungan inson bilan tasavvur qildirilmaydi. Insonga o'xshatib tasavvur qildirishlik hashaviy mushabbahalarning ishi. Mana mushabbiha tashbih qilyapti, mujassima Allohga jism isbot qilyapti. Odamga o'xshagan ko'zi bor, odamga o'xshagan oyog'i bor, yuguradi, keladi deyapti. Mana birodarlar, ya'ni tajriba quyonchasi. Mana ko'ringlar. Nima bo'ldi? Tarixda aytgan odamlarimizdan bitta skeletni olib kelib, xo'p qo'yib ko'rsatib, sizga dars o'tyapmiz, ya'ni. Bular ham borligi yaxshi, alhamdulillah. Darsimiz ya'ni interaktiv bo'lyapti. Allohni arsh ustida deb gapirgan. Rasululloh mana bunaqa deb qo'llari bilan Alloh arsh ustida deb gapirganlar. Kuladi deganlar, Alloh taolo g'azab qiladi deganlar va Alloh rozi bo'ladi, xursand bo'ladi deganlar va hokazo. Bu Allohning kulishi, g'azab qilishi, rozi bo'lishi bular barchasi o'zining zotidagi sifat. Kayfiyatiga kirmaymiz. Buni doim aytib kelganmiz. Buni hech qachon inkor qilmaymiz. Hech qachon Maturidiylar bu sifatlar yo'q Allohda demagan. Bu gapni urg'u berayotgan bo'lsa tuhmat qilyapti. Lekin odamga o'xshab kuladi, odamga o'xshab g'azab qiladi demaymiz biz. Mushabbihalik bu, mujassimalik, Allohga jism tashbih qilishlik. Qur'oni Karimda laysa kamitlihi shay. Allohning tamsili, misoli yo'q. Vala tadribu lillahil amsal. Alloh subhanahu va taologa misollar keltirmang. Zarbul masal qilmang Alloh subhanahu va taoloni. Bu oyatlarga ham javob beradi Imom Maturidiylar. Bular mujassimalikni targ'ib qilyapti. Nima uchun? O'zining shaxsiy tushunchasini himoya qilish uchun. Aqida bularga birlamchi o'rinda emas, din haqiqat birlamchi o'rinda emas. Bular o'tirib olgan maqomini, mavqifini mustahkamlash uchun bizga nima bo'lsa ham qarshi chiqishlik qasamini ichib olgan. Eshitamiz. Bu sifatlar hammasi nima uchun odamlarnikiga o'xshagan lafzda aytyaptilar, garchi Alloh odamlarga o'xshamasa ham. Sabab odamlarga chunki Allohni tanish uchun birinchi bosqichda Allohni ana shunaqangi his bilan tanishtirish kerak. Ya'ni xulosani qarang. Nima uchun odamga o'xshab tasavvur qildiryapmiz? Chunki birinchi bosqichda e'tibor qiling.
birinchi bosqichda odamlarga Allohni odamga o'xshagan qilib tasvirlashimiz kerak deyapti. Birinchi bosqich bor ekan aqidada. Aqida shunaqa emish bularda. Birinchi bosqichda Allohni odamga o'xshatib turaylikda, keyin manaqa deb tushuntiramiz demoqchi. Eshitaylikchi davomini. Shunaqa demoqchimikin? Qachonki senda odamlar hammasi orif billo bo'lib ketsa, keyin odamlarga aytasan, "Ey odamlar, endi o'ylamanglar, Allohning quli deganda besh barmoq bor" deb. Allohning barmoqi degan mana bunday 3 ta bo'g'imdan iborat deb. Keyin tanishtirasan sen uni. A bu odamni qarang, chiqib odamlar keyin orifi billoh bo'lgandan keyin tanishtirar ekanmiz. Oldin aytar ekanmizki, Alloh taolo odamga o'xshaydi, ko'zi bor, qo'li bor, oyog'i bor, yuradi, yuguradi, kuladi, g'azab qiladi der ekanmizda, odamga o'xshab tasavvur qilar ekanmiz. Birinchi bosqich ekan bu. Bu birinchi bosqichdan keyin odamlar tushungandan keyin ikkinchi bosqichda u qo'l bizni qo'lga o'xshagan emas der ekanmiz. U ikkinchi bosqichga yetib bora olmay o'lib ketganlar nima bo'ladi? Hazrat Qurbaqajon, nima bo'ladi? Ikkinchi bosqichga yeta olmay qoldi bir jamoat, katta bir jamoat. Allohni odamga o'xshab tasavvur qilib olgan edi. Nima bo'ladi u keyin? Aqidada birinchi bosqichda bunday tushuntiramiz. Odamlarni aldab turamiz oldin. Birodarlar kelinglar, sizlarga men sizlarga Allohni tanitaman. Allohni qo'li bor, ko'zi bor, odamga o'xshaydi. Oldida odam o'tirgandek tasavvur qilsin birinchi deymiz. Keyin ozgina o'tgandan keyin ikkinchi bosqichmish. Ularga u qo'li u men aytgan qo'l odamga o'xshagan qo'l emas dermishman. Musibat birodarlar. Bir ma'noda kulgulik deymiz u. Ikkinchi bosqichga yetib bora olmagan odamlarga kim javob beradi? Buni shuncha aytgan fatvolarim ichida 60 ta xato topdim degan gapini qarang. 60 ta xato topdim men, xatolarimni isbotladim, aytib qo'yay degan gapini bu joydagi davomini ko'ryapsizmi? Bu 60 ta xatoni birodarlar. Biz aytgandan keyin inkor qila olmaganligi uchun qaytadan bu gap yana ko'tarilmasligini maqsad qilib tilni uchida aytib ketgan gaplari. 60 ta bu o'zi qidirib topganimish. Bu tushuncha bilan 60 ta topgan bo'lsa, biroz bundan yaxshi tushunadigan odam 6000 ta xato topadi bundan. Endi 60 ta faras qiling. Xo'p, u fatvolar ichida odam o'ldirishga fatvolar bor. Odam o'ldirganlarga kim javob beradi? Kim javob beradi? Hozir bu Allohni tushuntirish aqidada bosqichlar bor deyapti. Birinchi odamga o'xshatib olamiz deyapti Allohni. Keyin odamlar Alloh borligini shunaqa qilib tasavvur qilib olgandan keyin ikkinchi bosqichda qo'l qo'lga o'xshagan emas, yuz yuzga o'xshagan emas deb keyin aytamiz deyapti. Oraliqda o'lib ketganlarga kim javob beradi? Bu savolim peshonanga yozilgan tamg'a. Bunga javob bera olmaysan, bu aniq bu, lekin bu bilan birodarlar, Zufarning atrofida unga mahliyo bo'lib o'zini sehrgarligi, ya'ni sehrgarlik qilib odamlarni aldab yurgan gapiga ta'sirlanib, aldanib yurgan ukalarimni ogohlantiryapman. Menga buni hech qanday issiq sovuq joyi yo'q aslida. Asli tagini surishtirsangiz, buning atrofidagi juda ko'p bunga pul tikayotgan, buni orqasidan o'zini shaxsiy qarashlarini quvvatlayotganlarga men dushman bo'laman. Bu dushmanlikni ko'z ostimga olib, bu narsani boshimni qo'yib bunga men xatoni aytayapman. Maqsadim atrofida shuni atrofida yurgan ko'zi hali ochilmagan ukalarimni ogohlantirish. Bitta odam to'g'ri yo'lni topsa, maqsad hosil bo'ldi. Alhamdulillahi robbil alamin, yuzlab odamlarni ko'zi ochilyapti. Yuzlab. Bularni shu darajada razolatini ko'rishyapti. Xatarni ko'rdingizmi birodarlar? Bularda bosqich bor. Aqidada oldin odamga o'xshatib olish, mujassimalik, tan oldi mana. Keyin odamlar tushungandan keyin mujassimalikni bunaqa ta'vili bor deyish. Birorta oyat aytdimi shu kunga hozirgacha? Hadis aytadi, oyat aytadi degan gaplarning yolg'onligini ko'rsatmoqchiman bir ma'noda. Hadis oyatlarni o'ziga kerak bo'lganda aytadi. Bo'lmasa faqat shunaqangi safsata, faqat shunaqangi falsafa xolos.
Bismillah. Qolib endi hamma narsa qurib qozi quddagi odamlarga o'rgatib bo'lingandek, chiqib odamlarga mana shunaqangi tavildan ilmni boshlayapti. Bu nima? Tavildan ilmni boshlayapti deyapti, menga tuhmat qilyapti. Men tavil emas, Qur'on oyatlari, hadislar, salaf ummatning matnlarini keltiryapman. Har doim kalom haqida ham aytyapmiz. Sami, basar, kudrat, ilim, hammasini aytyapmiz. Tahliq, tarziq, bularni hammasida oyatlar, hadislar, salaf ummatning matnlari bilan keltiryapmiz. Shu paytgacha buning gaplarida yaqin 10 ga yaqin tavil bo'ldi. Hamma tavillar bu qildi. Hamma tavillarni bu qildi. Va tavillari buzuq tavillar. Tavil tafsir ma'nosida. Buzuq xulosani tafsir qilib olib, o'sha buzuq xulosani bizga nisbat beryapti. Mana masalan bunday dedi-yu, ha, bu gapdan mana bu xulosa kelib chiqadi. Mana shu xulosa falonchilarga oid. Demak, bular adashgan deyapti. O'sha xulosa bizniki emas. Xulosa o'ziniki. O'zining ko'lmagidagi xulosa. O'zining ko'lmagida. Shuni bildirish kerak edi. Degani odamlarga o'sha hech qayerda yo'qdek qilib tavil qilib Allohni. Ya'ni Allohdan odamlarni olashtirish bo'lgan. Allohni hech qayerda yo'q deb tavil qilib odamlarni Allohdan uzoqlashtirishdi, deyapti. Biz biror joyda hech qayerda Alloh yo'q degan gapni gapirdikmi? Qaysi gapimizdan bu ma'no kelib chiqdi? Tavil birodarlar tafsir. Tafsir degani bir gapni ma'nosini boshqa tomonga burish. Allohni hech qayerda yo'q deb tasavvur uyg'otib olib, deyapti. Bu tasavvurni o'zi uyg'otyapti. Va uni bizga nisbat berib, bu gap xatoligi zohir. Ochiq-oydin. Bu ochiq-oydin xatoni bu tasavvur qilyapti. Uning aybdorini menga nisbat beryapti. Voy makkor o'g'li makkor. Bunaqa makkorlik uning atrofidagi o'sha ko'zi hali ochilmagan yoshlarga o'tishi mumkin. Aqli joyida odam bularning makridan ogoh bo'lyapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Mana shunga hozir javzi kuyinyapman. Hozir mavzu shundan kelib chiqdi. Odam keyin deyapti, qarasang, mushafni ta'zim qilmay qo'yadi. Va bu katta jinoyat anbiyolarga, ya'ni payg'ambarlarga qilinayotgan jinoyat bu tavilchilik. Nega? Nimaga anbiyolar kelib Allohning quli bor, barmog'i bor, oyog'i bor, nafsi bor, g'azabi bor, roziligi bor dedi. Sabab odamlarga Alloh degan his ularga uyg'onish kerak. Bu gap Alloh subhanahu va taoloning o'zi isbot qilgan sifatlarni inkor qiladigan toifalarga. Ular murji'alar, jahmiyalar, Jahm ibn Safvon kabi qabbahahullohlarning fikrlariga raddiyalar bular. Ibn Jauziylar ahli sunnaning biroz ba'zi ulamolar tomonidan tanqidga uchrasa-da, lekin sabot ahli sunnadan ekanligini aksar ulamolar aytadi. Ularni fikrlarini o'qib, mujassimalik tushunchalari bilan xulosalab, bu yoqdagi odamlarga butqa narsani yediryapti. Endi buni nima uchun bunaqa ishonch bilan aytyapman? Isbotini ko'rib turibmiz. Men aytmagan gapdan meni gapimni xulosalab, men aytmaganman. Alloh hech qayerda yo'q degan gapni gapirmaganman. Alloh hech qayerda yo'q deyapti, deyapti meni. Bu gap buni o'zini tushunchasi. Endi meningki gapimdan shunaqa buzuq xulosani chiqaryaptimi? Ibn Jauziylarni o'qib bu umuman tushunmagan. Nimani o'qiyotganini bilmagan bu. Arabchada lug'atni bildi, bu dinni bildi degan emas. Ibn Jauziylarni tushunish uchun Ibn Jauziyning atrofidagi toifalarining fikrlarini to'la tushunish kerak. Imom Maturidiyni tushunish uchun Kalbiyni tushunish kerak. Imom Ash'ariyni tushunish uchun uning atrofidagi o'sha Vosil ibn Atolarni tushunish kerak. Imom Abu Hanifani tushunish uchun u kishining atrofidagi muxoliflarni, xavorijlarni bilish kerak. Ularni bilmasdan turib Imom Abu Hanifaning matnini to'g'ri tushuna olmaydi. Bu meningki gapimni tamomila buzuq ma'noga, buzuq ma'noga burib, abror shu gapni gapiryapti deb tasavvur uyg'otyaptimi atrofida? Ibn Jauziylarni
gaplarini mutlaqo tushunmaydi bu. Mutlaqo kim haqida gap ketyapti, u nima deyapti, nima uchun bu gapni gapiryapti, bu gap kimga qarshi aytilyapti. Buni tushunmaydi. Men sizga bitta misol keltiraman. Menimcha davomini eshitishga hojat yo'q. Yetadi mana. Qancha? 5 minutlik. 5 minutlik gapda 50 ta buzuq gap bor, buzuq xulosa bor. Masalan, Imom Ahmad ibn Hanbaldan avvalgi darsimda 2 yoki 3 marta qaytardim buni. Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhu Qur'onni maxluq deydiganlarning mehnatiga ro'baro' bo'lgan kishi. Bu uchun musibatga uchragan, zindonlarda kaltaklanib qamalgan, bir qancha musibatlarni boshidan o'tkazgan zot Allohning kalomi maxluq emas degan gapni gapirib turib berganlar. Uzotlardan Abu Hanifadan ham rivoyat bor, harflar maxluq degan rivoyat bor. Harflarni maxluq ekanligida mujmiun ahli sunna ijmo qilgan. Lekin birodarlar, Imom Ahmadni Karobisi bilan bo'lgan bahsi bor. Karobisi o'sha zamonning mutazilalarini imomlaridan. U aytadiki, o harflar maxluq deb aytadi. Imom Ahmadga bu gapni aytishganda Imom Ahmad aytadilarki, bu gap bid'at deydilar. Karobisi aytadiki, Allohning kalomi maxluq desa, Imom Ahmad bu gap ham bid'at deydilar. Endi bu Hazrati Qurbaqajon o'xshagan, shunga o'xshagan vaqt-vaqtdan boshqa lug'ati bo'lmagan, o'zini ko'lmagini himoya qilaman deb kechayu kunduz vaqillaydigan bu bolalar Imom Ahmadning bu gapini eshitib o'qib olsa, qarshisida Karobisining nima uchun bu gapni gapirgani va unga nima sababdan buni javob berganligini tushunmasa, qanaqa xulosalar chiqaradi bu? Imom Ahmadni ham bu gaplarini noto'g'ri tushuntiradi. Imom Ahmad nima uchun harf maxluq degan gapga e'tiroz bildirdilar? Harfning maxluq emas degan xulosa bilan emas, bu mavzuni ko'tarish maxluq dedilar. Karobisiga o'xshaganlar Qur'onni maxluq deyish oqibatiga olib bormasligi uchun. Imom Ahmadning mazhablarida bo'lgan Ibn Taymiya, Imom Ibn Jauziylarning fikrlari aynan shu. Saddu zaroya uchun, ya'ni kelajakda boshqa xulosalarga ketib qolmaslik uchun bu mavzuni to'xtatishgan. Lekin bu yumaloq kallasidan boshqa hech narsasi yo'q. Odamlarga islomiy ko'rinishda ko'rinib, baqirib, chaqirib, gapirib, odamlarni aldab o'tiribdi. G'irt mujassima, g'irt xashaviy, g'irt karromiy bola. Buni xulosasini suhbatimiz davomida ko'rdik. Birodarlar, demak, biz umumiy xulosada, ya'ni bu hissi Alloh subhanahu va taoloning kalomi harflardan iborat emas, lug'atlardan iborat emas, ovozlardan iborat emas, lafzlardan iborat emas. Lafzlar, ovozlar, harflar, qog'ozlar, siyohlar barchasi maxluq. Allohning zotida qoyim bo'lgan sifat kalom maxluq emas. O'sha kalomga dalolat qiluvchi narsalar barchasi maxluq. Nima uchun? Bandalarning ehtiyoji uchun. Abu Hanifa vasiyatda aytibdilar. Vasiyatda harflar, oyatlar, kalimalar ehtiyoj, lihajatil ibad, bandalarning hojati bor unga. Shuning uchun biz unga muhtoj bo'lganligimiz uchun Alloh taolo harflarni yaratib, harflar orqali o'zining kalomiga dalolat qiluvchi ma'noni nozil qildi. Allohning kalomi maxluq emas. Inshaalloh mana shu suhbatni gapirmoqchi edik. Bugun interaktiv suhbat bo'ldi, ya'ni ko'rdik, bugungi zamonamizdagi yangi paydo bo'lgan xashaviylarni sizlarga misol qilib keltirmoqchi bo'ldik. Bizni jonli muloqotimizda haqorat qilayotgan, har turli gaplarni sabotaj qilayotganlar fahmiyati, tushunchasi din diyonatdan haqiqatni izlashlik niyati yo'q odamlar. Ular nima haqida gap ketyapti, ularga ham qizig'i yo'q. Ular manqurt tushunchadagi odamlar, shu Abdulloh Zufarlarni nima bo'lsa ham himoya qilaverish kerak.
nima bo'lsa ham shuni tarafini olaverish kerak degan tushunchadagi odamlar, shuning uchun ularga e'tibor bermanglar. Bu suhbatlardan ko'zlari ochilib, haqni tushunib, menga juda ko'p xatlar kelyapti. Xossatan bu Abdulloh Zufarni iskanjasidan qutulgani uchun. Men ba'zilarini jonli muloqot ham qilaman. Meni ba'zi birodarlar suhbatga chaqirgan. Shularning iskanjasidan qutulib, Mahmuddan qutulganlar bor. Ko'zi ochilib, ularning xiynal, nayrang, yolg'onchi, kazzob ishlarini fosh bo'lganligini aytib, bu ma'noda bizga tashakkur aytayotganlar bor. Biz aytamizki, aslida hidoyat Allohdan. Birodarlar, biz aytayotgan masalalar Allohning tavfiqi inoyati bilan aytayapmiz xolos bu gaplarni. Hidoyat Alloh subhanahu va taolodan. Kim hidoyat topsa Allohdan. Biz alhamdulillah deymiz. Lekin hidoyat topmasdan bu yoqqa kirib olib, haqorat, shaxsiy tushunchalar bilan so'kinsa aytamizki, Allohu akbar deymiz. Alloh subhanahu va taoloning huzurida bu gaplar uchun hujjatni qoyim qildik. Endi javob berishlik bizni zimmamizdan soqit. Biz odamlar tushunadigan tildagi lug'atni aytib beryapmiz. Qabul qilish qilmaslik Allohning hidoyatiga bog'liq. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hina ma raddattu ya rabbal 'ibadi wa anta shatruhi.